Tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar. Hayvonlarni shohi arslon musha, yarador bo'lsa-chi, talaydi pashsha. Barakalla, azamat, yasha, or yasha, o'ziga tavakkal qilish zo'r isha. Deydilar, bir boshingga bir o'lim, lekin tilim uzun, kalta qo'lim. Yaxshiyamki, o'rtada burnim bor, bo'lmasa ko'zimni yerdi bu ko'zim. Daraxtlar bargidan judo bo'lsa gar, qaytadan topishar kelganda bahor. Odamzod do'stidan judo bo'lsa-chi, do'stchi barg emas, uni topish mahol. Hech kimga hech qachon oson tutmang, to'xtan yo'qdan yordam kutmang. Bu dunyoda bor tashvish ikki xil, unutmang. Yaxshisini eslang, yomonini yodda tutmang. Kimnidir omadi kutib yotibdi, kimnidir ustiga pul sovuq qotibdi, yana kimdir menga gap otibdi. Ishonganlaring kim, so'rayapti, ishonganlarim.